assalomu alaykum aziz o'quvchilar hozir darsimiz ikkinchi sinflarda matematika darsi daftaringizni olib sizga berilgan mustaqil topshiriqni nazorat qilib oling oldingi darsda sizlarga matematikadan mustaqil topshiriq bergan edim yodingizdami u ikki yuz ikkinchi betdagi yigirmanchi misol edi siz uni ishladingizmi keling tekshirib olamiz yigirmanchi misol shartiga ko'ra ifodalarni yozishingiz va ularning qiymatini topishingiz kerak edi hozir men sizlarga ifodalarni o'qib eshittiraman to'rt va sakkiz uch va to'qqiz to'rt va besh sonlarining ko'paytmasi ikkinchi o'ttiz olti va to'rt yigirma yetti va uch yigirma sakkiz va to'rt sonlarning bo'linmasi sizlarga hattoki namuna ham bergan edim demak siz birinchi ustunga sonlar ko'paytmasini ikkinchi ustunga esa sonlar bo'linmasini yozishingiz kerak va bularning natijasini topishingiz kerak kelinglar tekshirib olamiz demak to'rt bilan sakkizning ko'paytmasi o'ttiz ikki to'g'ri uch va to'qqizning ko'paytmasi yigirma yetti barakalla to'rt va beshning ko'paytmasi 20. bilasizmi bolajonlar bu hammasi ko'paytirish jadvaliga oid misollar siz ko'paytirish jadvalini judayam yaxshi yodlagansiz demak bu misollarni hech qiynalmay ishlagansiz to'g'rimi keling bo'linmaga oid misollarimizni tekshirib olamiz 36 bilan 4 ning bo'linmasi 9. 27 bilan 3 ning bo'linmasi ham 9. 28 bilan 4 ning bo'linmasi yetti qani o'zingizni daftaringizdagi yozuv bilan ekrandagi yozuvlarni tekshiringchi ce? javoblari bir xilmikan agar javoblari bir xil bo'lsa siz uni tegishlicha belgilang agar bilmasdan qayerdadir xato qilib qo'ygan bo'lsangiz albatta to'g'rilab oling bundan tashqari sizlarga amaliy topshiriq ham bergandim yodingizdami darsdan so'ng cho'plaringizni olib yasab ko'ring degan edim siz bu topshiriqni bajardingizmi demak topshiriq shartiga ko'ra siz ikkita cho'pning o'rnini shunday almashtirishingiz kerak ediki natijada 5 ta bir xil kvadrat hosil bo'lishi kerak edi bajardingizmi keling tekshirib olamiz demak mana bu sizlarga berilgan chizma demak bu chizmada 4 ta bir xil kvadrat bor siz ikkita cho'pni olib tashlamasdan o'rnini almashtirib 5 ta kvadrat yasashingiz kerak edi demak qaysi cho'plarni o'rnini almashtiramiz diqqat bilan e'tibor bering demak o'ng tomondagi yuqori kvadratni tepa tomonini yonidagi bo'sh kvadratni tepa tomoniga qo'yamiz va yon tomonini esa pastki kvadratning bo'sh tomoniga qo'yamiz tushundingiza natijada quyidagi hosil bo'ladi biz ikkita cho'pni olganimiz yo'q uni o'rnini almashtirdik va beshta kvadrat hosil bo'ldi bir xil kvadrat kvadrat deb hamma tomoni teng bo'lgan to'rtburchakka aytiladi sizlarda ham shunday chiqdimi javobi men o'ylaymanki siz bu amaliy topshiriqni judayam qiziqib bajargansiz xohlaysizmi men sizlarga yana shunday amaliy topshiriq berishimmi? keling bo'lmasa mana shu chizmaga yaxshilab e'tibor bering demak biz 5 ta kvadratchani yasadik to'g'rimi mana shu 5 ta kvadratdan davom ettiramiz demak shunday bitta cho'pni olib tashlangki ana endi siz o'rnini almashtirmaysiz olib tashlaysiz bitta cho'pni natijada 4 ta bir xil kvadrat hosil bo'lsin qani o'ylab ko'ringchi qaysi cho'pni olib tashlasak bu yerda to'rtta bir xil kvadrat qolar ekan demak sizlarga bu yana amaliy topshiriq bo'lib qoladi tushunib oldingiz a agar tushunib olgan bo'lsangiz biz sizlar bilan o'tilganlarni mustahkamlashda davom etamiz darsligimizni ikki yuz ikkinchi betiga kelgan edik kelgan joyimizdan davom etamiz 21 masalaga e'tiboringizni qarating do'konda bir kunda 140 kg shakar sotildi shundan keyin do'konda 60 kg shakar qoldi ertalab do'konda qancha shakar bo'lgan demak dastlab necha kilogramm shakar borligini topishimiz kerak biz bu masalani yechishimiz uchun e'tibor bering bu yerda necha kilogram shakar sotilgan mana shu ma'lumotlar asosida masalani yechamiz demak sotilgan shakarlar massasi ma'lum u bir yuz qirq kilogramm va do'konda oltmish kilogramm shakar qolganligi ham ma'lum demak dastlab necha kilogramm shakar bor ekanligini bilish uchun qanday amalni bajaramiz to'g'ri aytdingiz qo'shamiz ya'ni berilgan bir yuz qirq kilogramm shakarga oltmish kilogramm shakarni qo'shib qo'yamiz bilasizmi bolajonlar shakarni oldin ham sizlarga nima ekanligini tushuntirib bergan edim shakar bu lavlagi yoki shakar qamish o'simligidan sanoat yo'li bilan olinadigan oq sarg'ish rangli shirinlik biz shakardan har kuni iste'mol qilamiz to'g'rimi shirin choy ichamiz oyjonlarimiz yoki o'zimizni bu buvijonlarimiz hattoki bizga shakardan har xil pishiriqlar shirinliklar tayyorlab berishadi demak yana masalamizga qaytamiz biz masalaga qisqa shart tuzib olamiz hozir daftaringizga mana shu qisqa shartni yozing va mana shu qisqa shart bo'yicha masalani yechishga harakat qiling demak masalani berilishi bo'yicha sotildi 140 kg shakar qoldi 60 kg shakar bo'lgan necha kilogramm shakar deb qisqa shart yozib olamiz qani bir urinib yechib ko'ringchi masalaning javobi necha kilogram ekan eshitdingizmi hattoki ba'zi bir o'quvchilar buni og'zaki ham yechib qo'yishdi keling tekshirib ko'ramiz qani qanchalik to'g'ri ishlagan ekansiz demak masalani yechish uchun sotilgan bir yuz qirq kilogram shakarga qolgan oltmish kilogram shakarni qo'shib qo'yamiz natija ikki yuz kilogramm ekanligi ma'lum bo'ladi va biz masalamizga javob beramiz javob ertalab do'konda ikki yuz kilogram shakar bo'lgan sizlarda ham ikki yuz kilogramm chiqdimi barakalla siz to'g'ri eshitdingiz keyingi misolga o'tamiz yigirma ikkinchi misol demak misollar berilgan va mana shu misollarni biz ketma ketlikda bajaramiz ya'ni bu yerda yig'indini songa bo'lish ekan ya'ni yigirma sakkiz bilan to'rtning yig'indisini topishimiz kerak albatta bu ifodada qavs bo'lganligi uchun qavsni biz birinchi o'rinda ishlaymiz agar qavs bo'lmaganda qaysi ishorani ishlar edik bolajonlar barakalla bo'lish ishorasini ishlar edik demak qavsdan foydalanib biz 28 ni hosil qilamiz va uni 4 ga bo'lamiz 28 ni 4 ga bo'lishni siz judayam yaxshi bilasiz buning javobi 7. keyingi misolni mustaqil ishlang ishladingizmi yozdingizmi kelinglar birgalikda tushunib olamiz ellik sakkiz va 31 bir sonlarining ayirmasini uch marta kamaytiramiz demak 58 sakkiz va o'ttiz birning ayirmasi yigirma yettiga teng biz 27 bilan 3 uchning bo'linmasini topishimiz kerak bu son 9 navbattagi misol hozir men sizga javobini ko'rsataman demak 67 va 43 ning ayirmasini 3 marta kamaytirishimiz kerak bolajonlar 67 bilan 43 ning ayirmasi nechiga teng to'g'ri 24 ga teng 24 bilan 3 ning bo'linmasi to'g'ri topdingiz 8 ga teng ulguryapsizmi yozishga ayrim o'quvchilar bir birpasda ishlab qo'yishdi to'g'rimi kelinglar ishlab bo'lgan o'quvchilar o'zingizni tekshiring ulgurmagan o'quvchilar albatta yozib olishga harakat qiling demak o'n sakkiz va o'n to'rtning yig'indisini to'rt marta kamaytirar ekanmiz o'n sakkiz va o'n to'rtning yig'indisi o'ttiz ikkiga teng biz o'ttiz ikki sonini to'rtga bo'lsak natija sakkiz chiqar ekan navbatdagi misol 77 va 41 ning ayirmasini 4 ga bo'ling bu yerda biz qavsning ichida 77 va 41 ning ayirmasi turganligi uchun birinchi shu amalni bajaramiz 77 va 41 ning ayirmasi 36 ga teng 36 ni navbatdagi bo'linma ya'ni 4 ga bo'lamiz 36 bilan 4 ning bo'linmasi 9. oxirgi misolni javobini ko'rsataman harakat qiling 11 va 10 sonlarining yig'indisini 3 marta kamaytiring 11 va 10 sonlarining yig'indisini biz juda ham yaxshi bilamiz hatto og'zaki ham aytib yuboryapsiz to'g'rimi bolajonlar bu son 21. 21, 21 bilan 3 ning bo'linmasi esa 7 ga teng mana ko'rdingizmi bolajonlar bu misollarni biz oldin ham yechganmiz bu misollar umuman sizga qiyinchilik tug'dirmayapti deb o'ylayman chunki bizning bugungi mavzuyimiz ham o'tilganlarni mustahkamlash demak bu misollarni biz oldin ham yechganmiz mana shu bilimlarimizni yana qaytadan biz mustahkamlaymiz navbat 23 masalaga daftaringizga yozib boryapsizmi albatta yozib boring masala shartini o'qib eshittiraman yaxshilab quloq soling va tushunib olishga harakat qiling har biri to'rt kilogramdan 6 quti konfet sotib olindi qaytaraman har biri to'rt kilogramdan 6 quti konfet sotib olindi olingan hamma konfetlarning massasi qancha demak bu masalada sotib olingan konfetlar haqida gap ketyapti demak sotib olingan konfetlar 6 quti ekan bolajonlar har bir qutida necha kilogrammdan konfet bor ekan to'g'ri topdingiz 4 kilogrammdan agar har bir qutida 4 kilogrammdan konfet bo'lsa 6 ta qutida necha kilogramm konfet bo'ladi barakalla javobini to'g'ri topdingiz kelinglar hozir biz mana shu javobi qayerdan kelib chiqqanini tushuntirib o'tamiz demak masalani albatta qisqa shartini yozamiz daftaringizga yozing sotib olindi har biri to'rt kilogrammdan 6 quti konfet demak qutilar soniga biz 6 ta deymiz hammasi necha kilogramm demak yechish qismiga o'tamiz biz har biri to'rt kilogramdan ta quti bo'lganligi uchun to'rtni oltiga ko'paytirdik to'rt karra olti bu son yigirma to'rt masalani aytganimdayoq javobini topib olgan edingiz to'g'rimi siz to'g'ri topibsiz demak yigirma to'rt kilogram konfet olingan javobiga ham to'liq yozib qo'ying javob olingan hamma konfetlarning massasi yigirma to'rt kilogram de. mana biz masalani o'qib uni yechib oldik albatta sizning ishtirokingizda navbat yigirma to'rtinchi masalaga bir ustunga sonlar yig'indisini ikkinchi ustunga sonlar ayirmasini yozing bu sonli ifodalarning qiymatini toping demak biz bu yerda hal qilinadigan masalaning o'zi emas balki ifodalar berilgan ekan biz mana shu ifodalarni ikki ustunga ajratib yozishimiz kerak ekan birinchi ustunga misolni sharti bo'yicha yig'indisini ikkinchi ustunga ayirmasini yozishimiz kerak yig'indi nima yu, ayirma nima siz buni juda ham yaxshi bilasiz sonlar bir biriga qo'shilsa bu yig'indi agar bir biridan ayrilsa ayirma to'g'ri demak daftaringizga mana shunday tartibda yozib olsangiz to'g'ri bo'ladi kelinglar birgalikda hisoblaymiz agar siz mustaqil ravishda birinchi ishlab bo'lgan bo'lsangiz javobini tekshiring yuz va yigirma sakkiz sonining yig'indisi to'g'ri bir yuz yigirma sakkiz men misollarni o'qiyman siz javobini aytasiz kelishdikmi boshladik 400 bilan 60 ning yig'indisi to'g'ri 460. 380 bilan 40 ning yig'indisi o'ylab javob bering 380 va 40 ning yig'indisi javob berdingizmi keling javobingizni tekshiring 420. yuz ana endi biz yig'indiga oid misollarni yechib bo'ldik navbat ayirmaga doir misollarga ayirishni yaxshi bilasizmi sonlarni bir biridan ayiramiz 500 bilan 300 ning ayirmasi 200. 800 va 400 ning ayirmasi to'g'ri topdingiz 400. 650 va 50 ning va ellikning ayirmasi judayam to'g'ri topdingiz bu olti yuz son edi siz o'tilgan mavzularni judayam yaxshi o'zlashtiribsiz barakalla bolajonlar bugungi darsimiz sizlarga yoqqan bo'lsa va siz har bir topshiriqni o'z vaqtida yozishga ulgurgan bo'lsangiz mustaqil topshiriq beraman yaxshilab tushunib oling mustaqil topshiriqni albatta siz o'zingiz harakat qilib yechishingiz kerak agar tushunmay qolsangiz yaqinlaringizdan so'rashingiz mumkin demak mustaqil topshiriqni sharti quyidagidan iborat bu ikki yuz uchinchi betdagi yigirma to'rtinchi masala masalada sizga masalani berilish qismi yozilmagan faqatgina rasmda ko'rib turganingizdek chizmasi berilgan men o'ylaymanki bu chizmaga qarab siz masalani bir pasda tushunib olasiz chunki hamma narsa mana shu chizmada mujassam kelinglar tushuntirib qo'yaman samolyot manzilga yetishi uchun yana qancha masofani uchib o'tishi kerak samolyot nima ekanligini bilasiz to'g'rimi oldingi ishimiz vertolyot haqida edi to'g'rimi bu topshirig'imiz samolyot haqida ekan qarang samolyot manzilga yetib olishi uchun nechadir kilometr qolgan siz aynan mana shu masofani topishingiz kerak sizga bu masofani topishingiz uchun uning umumiy uzunligi berilgan u to'qqiz yuz kilometr bu yo'lning umumiy uzunligi mana shu umumiy uzunlikdan foydalangan holda birinchi ikkinchi samolyotning bosib o'tgan masofasi berilgan bu olti yuz kilometr bundan ham foydalangan holda yana manzilga yetish uchun qancha masofani uchib o'tish kerakligini topasiz demak umumiy uzunlik berilgan va bosib o'tilgan yo'l ham berilgan qolgan yo'lni topsangiz bo'ldi buning uchun siz umumiy uzunlikdan bosib o'tilgan yo'lni uzunligini ayirishingiz kifoya mana masalani ham yarmini tushuntirib qo'ydim qolgan yarmini siz o'zingiz harakat qilib yeching keyingi darsda albatta tekshirib olamiz demak sizga mustaqil topshiriq sifatida bu masalani hamda dastlabki kvadratchalar esladingizmi bitta cho'pni olib to'rtta kvadratcha hosil qilishingiz kerak edi u sizga amaliy topshiriq bo'la qolsin bu esa yozma topshiriq bo'ladi darsimiz sizga yoqqan bo'lsa va darsda o'zingizni bilimlaringizni yanada mustahkamlagan bo'lsangiz men sizlar bilan keyingi darsgacha xayrlashib qolaman xayr bolajonlar sog' salomat bo'ling